Assalomu alaykum, hammaga yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Xudo xolisa sizlarga katta surprizimiz bor. Juda ko'pchilik so'raganingizdan so'xa. Jon sağ olsun, rahat katta. Tez kunda katta yengiligimiz bor. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Kutinglar, kuzatinglar. Biz birgamiz mana. Ko'pchilik savollarga javob. Hammangizga rahmat. Duo qilganlarga rahmat, kattakon salomat bo'linglar. Bizani eslaganingizga barcha-barchaga kattakon rahmat. Tez kunda juda ham katta yengillik kutib qolinglar. Qayda rahmat.